Bosib obuna bo'lib kommentariy yozdim degan aka ukalarimizga 500 mingdan tushib beraman. Obuna 500 mingdan arzon bo'laveradi. Ikkinchi raqam. Ikkinchi Mana raqam. Горбонос ko'ring. Mana quloq. Ikkita to'rtishga chiqaryapti. Горбонос Toza qarang. 80 liniya boqaman Toza deganlar. 80. Ular ham arashanmi? Arashanni faqat sarig'i bo'ladi deyishadi. Sarig'i bo'ladi deyishadi. Arashani qorasi ham bor mana. Kalla quloqlarini ko'rsin. Mana kalla quloqlar. Mana uzunliqlar. Mana kalla quloq. Assalomu alaykum YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Puli arzon, o'zi yira variantidan so'raganlar obunachilarimizga Asrorbek akamizning qo'y fermalariga yetib keldik. Xudo xolasa o'zi yirik, puli arzon variantida, Arashanda toza qonli variantlarida. Xudo xolasa narxlari yengil-yengil bo'lib boraveradi. Assalomu alaykum, Asrorbek. Zaynabdan keldingizmi? Ha, yaxshi, so'msiz. Asrorbek, bugunga nechi bosh, Xudo xolasa? Bunga bir 100 ta 150 bosh qo'yimiz bor. 150 bosh. Ha, 150 bosh. Xudo xolasa 12 ta oy sovliq qo'y bilan shug'ullanadigan Asrorbek, xudo xolasa narxlarni yengil-yengil, arzon-arzon qo'yib beraverasiz. Kanalimiz yangi, rivoj uchun. Kanalimizda yangiman, hali turaman. Layk bosib, obuna bo'lib kommentariy yozdim degan aka ukalarimizga 500 mingdan tushib beraman. Obuna 500 mingdan arzon bo'laveradi. tushadi. Obuna bo'lishsa 500 mingdan tushaveradi. Inshaalloh, mashalloh. Xudo xolasa bozorga borib bo'lmay sarson, bozorda Asrorbekda arzon deyishadi. Ishni boshi ilgari shaytonlar teskari. Yoshlari yoshgina, xudo xolasa. Bitta yashaydi. Mana ektish. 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 Ektish, to'rtish. Xudo xolasa ek tish, to'rt tish. Yosh qo'y. 5-6 yil maza qilib qo'y qilaman degan aka ukalarimizda. Yangi ektish. Ek tish. Shakka o'tyapti ekan, inshaalloh. Ko'rsatib qo'yaveradi. Mana 85 plus bo'ylari. Mana 85 plus, xudo xolasa. Oq quloq, oq yuz variantida. 4 tishga chiqaribdi, inshaalloh. Ek tish, to'rt tish. 2 dona 6 bor. Soni 10 dona. Soni 10 dona. Bir obunachimiz tortaman degan obunachimizga ketaveradi, inshaalloh. Bo'y bastini nechiga beramiz? 80 oshiq. 80 Plus. Plus. 85 ham bor, 80 plusga beradi. Oldi 85, xudo xolasa. 85. Oldi 85. Qo'ylar haqiqatdan tavsiya beradigan yeridan, inshaalloh. Narxi ham yengil bo'ladi, darim bo'ladi. Videoni oxirigacha kuzatib turing. Like bilan obunani urib turing. Bozordan kerak bo'lsa 1 million so'm arzon qo'yib beradilar, inshaalloh. Asrorbek, Narxini aytaymi? Narxini yengil qilib bo'ladigan qilib gapiringchi. 7,5 8 demayman. 7 million so'mdan siz obunachilaringiz. Tortishmaydigan qilib 7 million so'mdan bir joyga olaman degan obunachimizga ketaveradi. Kami ham bor. Hammasini olsa, xayrisini ham o'tib berasiz. 12 ta viloyatga доставка si ham. 12 ta viloyatga доставка qilib yetkazib berishadi, inshaalloh. Deyamizga ham Qirg'izistonni Bishkekning nasldor variantidan chiqdi mana. Buni ma'lumotlarini ham Asrorbekdan astaydilab beramiz, inshaalloh. Asrorbek, soni nechta buni? Zaynabning soni 10 dona. 10 dona, ozgina ozgina bir qo'ra ekan, a? Bitta obunachimizga tavsiya beramiz, inshaalloh. Narxlari yengil-yengil bo'ladi. Videoni oxirigacha kuzatib turing. Xudo xolasa narx sensatsiya bo'ladi, inshaalloh. Arzon variantidan ham qo'yib beradilar. Narxi ham yengil. Narxi ham yengil. Narxi ham yengil. Bo'yi 85 plus. Mana. Buni ichida ham 2 4 tish qo'ylar. 2 4 tish bo'ladi. 2 4 tish. Oh, tozalardan ekan, Asrorbek. Ulardan, gigantlardan qo'yadi. Bular 85 plus. 85 plus. Ha. Asrorbek, ko'p obunachimiz so'rashadi-da. Ana turib, mana qoralar ham arashanmi? Arashanni faqat sarig'i bo'ladi deyishadi. Sarig'i bo'ladi deyishadi. Arashani qorasi ham bor mana. Kalla quloqlarini ko'rsin. Mana kalla quloqlar. Mana uzunliqlar. Mana kalla quloq. Mana quloq. Mana endi ikki tish o'tyapti. Ikki tishga endi yoribdi, Shunday, inshaalloh. ikki tish, to'rt tish. Ikki tish, to'rt tish. 5-6 yil maza qilib qo'y qilishaver ekan, bexotirjam, inshaalloh. Oh, quloqlarini qarang. Mana quloq. Endi ikki tish bo'lyapti. Endi ikki tishga yoribdi. 85 shular ham. 85. 85. 85. Yengil bo'ladi. Xudo xolasa narxi ham yengil bo'ladi. 10 million yo'q, 7 million 500 ming so'm. Bir joyga. Bir joyga ketdi. 7,5 million so'mdan bir joyga olaman degan obunachilarimizga ketaveradi. Xudo xolasa bo'g'ozmi, qisirmi bular? Ichida qo'chqor yurgan, biz garantiya bermaymiz bo'g'oz. Ichida qo'chqor yurgan. Mana shu narsa 50 ga 50. Xudo xolasa qo'shib olishaveradi. Bitta qo'chqorni qo'shib olishaveradi. Qisir narxida bo'ldi, inshaalloh. Oh, beranligini qarang, obunachilar tavsiya beramiz. Liniyalari bor. Keyingi partiyamizga liniyali. Oxirigacha ko'rib tursin. Zo'r video bo'ladi bugun. Xudo xolasa bugun zo'r video bo'ladi, arzon bo'ladi, qulay bo'ladi, inshaalloh. Uchinchi partiyamizga o'tamiz. Xudo xolasa uchinchi partiyamizga ozgina sozgina maza qilib qo'y qilaman degan aka ukalarimiz. Bularni ham narxi elitasi, xudo xolasa. Elitasi. Chempionni qo'ydi Zaynabiddin. Mana. Quloqlaridan nomerlar mana. Ikkinchi raqam. Ikkinchi Mana raqam. Garbonosni ko'ring. Mana quloq. Ikki tishdan to'rt tishga chiqaryapti. Garbonosni Toza qarang. 80 liniya boqaman Toza deganlar. 80 liniya. Tozasi. Tozasi, elitasi. Elitasi, mana quloqni qarang. Oldi to'shlarini qarang, kastaklari ham zo'r. Xudo. Oh, mashalloh. Dumbar Obunachilar, azizlari ham tavsiya beraman. Ichida ham 4000 dollarlik qo'chqor yurgan. Ichida 4000 dollarlik qo'chqor yurgan. Qirg'izistonda o'zini Tug'adi deb garantiya bermaymiz. 100% bo'g'oz tug'adi deb garantiya bermaymiz, lekin qo'ylar ichida qo'chqor yurgan. Ichida Narxi qo'chqor yengil. Yurgan. Narxi yengil bo'ladi. Narxi Hali 2000, 3000 ga qo'yishyapti sovliqlar. O'shani ham damini beradigan variantidan, xudo xolasa. Mana quloq, mana garbonasi. Mana ikki tishdan to'rt tishga chiqaryapti. Ikki tishgan To'rtinchi to'rt tishga raqam. o'tadi. To'rtinchi raqam. Ha, to'rtinchi raqam. Qirg'izistonda o'sini nasldor varianti, toza qonli variantlardan. Xudo xolasalar. Mana ular qo'zi hali. Xudo xolasa. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi, Asrorbek? Qo'zi ikki tish, to'rt tish, kattasi yo'q. Qo'zi ikki tish, to'rt tish bo'ladi. Qo'zi ikki tish, to'rt tish. Qo'zi ikki tish, to'rt tish bo'ladi, xudo xolasa. 5-6 yil maza qilib qo'y qilaman degan aka ukalarimiz uchun, musofirdagilar uchun, xudo xolasa. Narxi yengil bo'ladi. 1000 dollar. Telefon nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yamiz. O'zlaridan to'liq ma'lumotlarni olib, qaysi biri yoqqan bo'lsa, u tanlasalang, Telegramda chiroyli qilib narxlarni yengil qilib berish inshaalloh. Nomerlar 24 ga 7 ishlaydi. Manzilda yana bir bor eslatib qo'yaman. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, o'sha optimchilar qishlog'i, Qatag'on saroy qishlog'idan 12 qo'y sovliq bilan shug'ullanadigan Asrorbekni qo'y fermalari, xudo xolasa. Asrorbek, narxi nechi pul bo'ladi buni? Yengil qo'yib beraman deyishdingiz. 1000 dollar. 900 unaqalar yo'q. Ha, So'mda 8 million 500 ming so'm. Bitta obunachilarga xayr qilib bersa, 200 ming so'mdan o'tib berasan. 200 Hammasini emas. Bir joyga olaman deysan. Hammasini olaman desa, 500 mingdan o'tib beraman. Bab baraka. Hammasini bir joyga olaman degan obunachimizga 500 ming so'mdan, xudo xolasa, xayrlari bor. Xayrlari bor, xudo xolasa. Yengil bo'ladi. Xudo xolasa 4-partiyamizga o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatib, toza liniyali ona bolasidan qo'yib berasiz, Asrorbek. Ona bolasidan qo'yib beraman. Bog'dan osmon variantidan so'ragan obunachilarimizga. Bor. Bor. Bular ona bola shekilli, Asror, bir xil. Ikki tishga chiqaryapti. Ikki tish endi chiqaryapti. Kechasi o'sha. Kallani qara. Voh, mashalloh. To'rt tish. To'rt tish. Olti tishga endi chiqaryapti. O'tgan To'rt tishdan yilgi bolasi. oltinchi tishga endi chiqaryapti. Mana. O'tgan yilgi bolasi. Bu o'tgan yilgi bolasi. Buni ichida yana qo'chqor yurgan. Bu 85 plus 90 ga yaqin. 90 ga yaqin bunisi. Bunisi 80 plus, xudo xolasa. Buni ham 85 plusga beraver obunachilarimizga. Ichida qo'chqor yurgan, Zaynab. Xo'p, Men garantiya berolmayman. 100% bo'g'oz. Mana shu narsa 50 50. 50 50. Narxini aytib o'tib ketyapti. Narxini yengil qilib bo'ladigan qilib gapir. Oldi qochdi gapni keragi yo'q. 9 million so'm. 9 million so'mga dastlabkasi qayergacha? Buxorogacha. Buxorogacha. Qora Xorazm, u ketaveradi. Qoraqalpog'istongacha seni obunachi. Qoraqalpog'istonga 12 ta viloyatga deb ber. Vizit mana. 12 ta viloyatga vizit. 200 mingdan kami ham bor yana. Xudo xolasa 200 mingdan xayrisini ham o'tib berasiz. 8 million 800 ming. 8 million 800 ming so'mdan, xudo xolasa, telefon qilinglar, yengil bo'ladi. Noyoblar, velikanlar inshaalloh. Buni kirdirib qo'ying. Egza variantidan, xudo xolasa. Doridan, toza liniyalisidan inshaalloh. Bu 2000, 3000 qo'yilmaydi. Yengil yengil qo'yiladi, xudo xolasa. Asrorbek, buni liniyasi qanaqa? Toza sharpaylangan. Toza sharpaydi. Xudo xolasa, quloqni ko'ring. Jaylashuvlar uchta qo'l xotirjam ketadi. Karvon chiqar. Bitta yosh oyligini ham ko'rsatib beraylik onasini. Endi to'rt tish bo'lyapti. Bo'y basti qanaqa? 85 plus. 85 plus variantida. Xudo xolasa, oh, sovliqni qarang. Oq yuzlisidan ekan. Mana qo'chqori. Mana qo'chqor ham. Oh, mashalloh. Havas qilganlar bittadan like turib qo'ysalar, dumba razissani kelishganini qarang, xudo xolasa. Buni sovliq, narisi qo'chqor. Hop. 25 million, 24, 23 yo'q, 21 million so'mga. Bas telefon qilishsin, kelishamiz ag'an. Asrorbek, bitta gapiraman, anab tur. Xayrisi bo'lar bar sunnat. 20 millionga dastlabki qilib chiqarib bersa. Telefon qilishsin, kelishamiz Zaynab. Bab baraka. Telefon qilsin, kelishinglar, xudo xolasa. Tavsiya beraman. Zo'ridan, lideridan xudo xolasa. Bugungi syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xato kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rab qo'yamiz.